Xursinbek Xudoyberdiyev, huquqshunos bloger. Birinchi savolimni O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi rahbaridan boshlamoqchi edim. Liberal Demokratik partiya qonun buzilish holatlariga guvoh bo'lsa, unga qarshi tura oladimi? Shunga kuchi yetadimi? O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasida ham jamoat birlashmalari to'g'risidagi qonun bor, nodavlat notijorat tashkilotlari to'g'risidagi qonun bor va xalqaro konvensiyalar bor. Barchasida bitta umumiy qoida bor. Nodavlat notijorat tashkilotiga a'zolik ixtiyoriy degan qoida bor. O'tgan yili savdo-sanoat palatasiga yirik tadbirkorlar a'zoligi majburiy qilib qo'yildi qonun bilan. Ikkinchisi joriy yilda fermerlar, butun fermer, katta kichikligidan qat'iy nazar, fermerlar kengashiga nomi uzun, men kichkinaroq, qisqaroq qilib aytayapman, a'zolik majburiy qilib qo'yildi qonun bilan. Ikkala qonun ham konstitutsiyamizga ham zid, jamoat birlashmalari to'g'risidagi qonunga ham zid, nodavlat notijorat tashkilotlari to'g'risidagi qonunga ham zid, xalqaro qoidalarga ham zid. Kerak, aka nechta ishlatgansiz? 3ta ishlatdim. Soqolingizga ishlatgan 3ta, real narsa 3ta ishlatdim. 3 oyga yetdi, aka. Bu qonunni rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin, aka, mana rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mana shu rezultatga ega bo'ldi. 2 yarim oyda, 2 yarim oyda ikki tomonni ko'rsatasiz, aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldi. Ishlatdilar, 3 oyda mana shu darajaga yetib keldilar, aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. Xursinbek Xudoyberdiyev, huquqshunos bloger. Birinchi savolimni O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi rahbaridan boshlamoqchi edim. Nimaga? Chunki endi sizni oldingi saylov, bir necha saylovlardan buyon eng ko'p ovoz olgan partiyasiz, ya'ni hukmron partiyasiz. O'z navbatida hukmron partiyada imkoniyatlar ko'p bo'ladi, turli xil qonun buzilish holatlariga qarshi turishga, ya'ni o'sha qonunlarni konstitutsiyamizga mosligini amalga oshirishda imkoniyati ko'p bo'ladi. Endi men birinchi kirish qismini bir narsani so'ramoqchi edim, muloqot shaklida. Liberal demokratik partiya qonun buzilish holatlariga guvoh bo'lsa, unga qarshi tura oladimi? Shunga kuchi yetadimi? Ha, yetadi. Yetadi. Yaxshi. Endi savolim, aniq savolim quyidagicha. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasida ham jamoat birlashmalari to'g'risidagi qonun bor, nodavlat notijorat tashkilotlari to'g'risidagi qonun bor va xalqaro konvensiyalar bor. Barchasida bitta umumiy qoida bor. Nodavlat notijorat tashkilotiga a'zolik ixtiyoriy degan qoida bor. Bu aniq yozib qo'yilgan, aniq tiniq, boshqacha yangi holat yo'q. Lekin ikkita qonun qabul qilindi, aynan LDP hukmronligi davrida, ya'ni parlamentdagi. O'tgan yili savdo-sanoat palatasiga yirik tadbirkorlar a'zoligi majburiy qilib qo'yildi qonun bilan. Ikkinchisi joriy yilda fermerlar, butun fermer, katta kichikligidan qat'iy nazar, fermerlar kengashiga nomi uzun, men kichkinaroq, qisqaroq qilib aytayapman, a'zolik majburiy qilib qo'yildi qonun bilan. Ikkala qonun ham konstitutsiyamizga ham zid, jamoat birlashmalari to'g'risidagi qonunga ham zid, nodavlat notijorat tashkilotlari to'g'risidagi qonunga ham zid, xalqaro qoidalarga ham zid. Vaholanki ikkita majburiy a'zolikda ham sizni elektoratingiz yotibdi. Ya'ni tadbirkorlar ham sizni elektoratingiz, fermerlar ham sizni elektoratingiz. Boz ustiga siz bir paytda o'zida fermerlar kengashi raisi hisoblanasiz. Ya'ni fermerlik ham fermerlik kengashining raisi ham O'zLDP raisi sifatida siz butun fermerlarni majburiy fermerlar kengashiga, ya'ni o'zingizni tashkilotingizga a'zolikka qabul qilish to'g'risidagi qonun qabul qilingan. Hozirgina aytdingiz, qonunga qarshi biz tura olamiz deb. Bu yerda lobbizm bo'lmayaptimi? Ya'ni siz bevosita shu ham partiyani ham fermerlik kengashining raisi sifatida o'zingizni mavqeingizdan, deputatlaringizni kuchidan foydalangan holda konstitutsiyamizga zid bo'lgan qonunni qabul qilinishiga erishganingiz qanaqa izohlay olasiz? Va mana shu ikkita qonunga zid bo'lgan tadbirkorlarni ham majburlab nodavlat tashkilotga a'zo qilish, fermerlarni ham majburlab nodavlat tashkilotga a'zo qilishga oid qonunlarga qarshi tura olasizmi? Savolim tushunarli bo'lsin. Javobingiz uchun rahmat. Rahmat, yaxshi savol berdingiz. Har bir jamiyatimizda har bir qilinayotgan ish qonun bilan bo'ladi. Haqiqatdan ham sizni savollaringizni bo'lib aytadigan bo'lsak,
qonun ustuvorligini ta'minlash hammamizning vazifamiz. Bu masala ham a'zolik masalasi ham qonun bilan hal qilingan. Qonun bor, qonunlarga o'zgartirish kiritilgan, deputatlarimizning ko'pchilik ovozi bilan qilingan va shuni ma'qullangan. Albatta, buni maqsadi nimaga qaratilgan? Maqsadi birinchi navbatda shu a'zo bo'lgan o'zini a'zolarini qo'llab-quvvatlashga, himoyalashga qaratilgan. Demak, fermerlar, O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa egalari kengashi o'zini a'zolarini himoyalashga mas'ul va bu borada tegishli ishlarni amalga oshiryapti. Demak, ularning huquq manfaatlarini zarur darajada himoya qilishga qurbi yetadi. Ikkinchidan, savdo sanoat palatasiga kelganda ham, savdo sanoat palatasi ham o'zining a'zolarini himoya qilishga qurbi yetadi. Shuning uchun men bu yerda hech qanaqa qaysi ma'nodaki qonunchilik nuqtai nazaridan, qonun hujjatlari bilan belgilangan me'yorlarni kiritilishi bu qonun ustuvorligini ta'minlash degani. Agar biz qonunsiz qilganimizda bu ishni haqiqatan ham aytgan bo'lardingiz, bu qonun buzilishi. Albatta, sizda e'tiroz paydo bo'lishi mumkin, savol paydo bo'lishi mumkin. Albatta, buni asoslash va qonunchilik palatasi orqali tegishli deputatlarimizning ko'pchilik ovozi bilan buni ma'qullatib o'tkazilgan, tegishli qonunlarga o'zgartirish kiritilganligini inobatga oladigan bo'lsak, bugungi kunda xuddi shu normani qo'llab-quvvatlaydigan qonunlarimiz bor. Albatta, biz bu masalada ma'lum bir muddat hozir shu uslubda agar ishchi tashkil qiladigan bo'lsak, balki bu keyinchalik bu holat ko'rib chiqilishi ham mumkindir. Nimagaki qonun ikkita qonunimizni yoki bir necha qonunlarimizni bir-biriga zidligi bo'lsa. Shuning uchun hozir men siz bilan bahsga bormoqchi emasman, Xushnud aka, vaqt olmaslik uchun. Bu masala juda muhokama qilingan, bu qonunchilikka kirgan. Albatta, biz sizga yozma ravishda o'zimizni xulosalarimizni beramiz. Qaysi xalqaro normaga, qaysi o'zimizni normaga, konstitutsiya, qonun hujjatlariga zidligi yoki muvofiqligi yuzasidan shuni man nazarimda hozir shu yerda bahsni to'xtatsak-da, bu masalaga mavzuga alohida biz sizga yozma ravishda axborot bersak, menimcha siz kutgan javobni bizdan olgan bo'lasiz. Rahmat. Bitta narsa. Agar hozir har bir savolimizga keyin sizga yozma javob beraman, keyin gaplashib olaylik deydigan bo'lsak, bunaqangi uchrashuv umuman keragi ham yo'q. Bizga keyin sizlar bilan ham bog'lanib olaveramiz. Siz javobimni oldingiz, shuni aka. Javobimni oldingiz. Men sizga aniq javob berdim. Javobimni oldingiz. Hozir men ko'p vaqt olmaslik uchun, bahsga yana bormaslik uchun va boshqa jurnalistlarimizga vaqt berish uchun men shu nimani sizga taklif qilyapman, xolos. Aytsiz, yana yarim soat sizga men shoshmasdan gapirib berishim mumkin. Qisqa savolimda. Konstitutsiyamizda yozilgan jamoat nodavlat tashkilotlariga, jamoat birlashmalariga a'zo bo'lish ixtiyoriy deb jamoat birlashmalari to'g'risidagi qonunda yozilgan nodavlat notijorat tashkilotlari a'zo bo'lish ixtiyoriy deb, nodavlat notijorat tashkilotlari to'g'risidagi qonunda yozilgan nodavlat tashkilotlarga a'zo bo'lish ixtiyoriy deb. Qisqa savol, ha yoki yo'q deng. Fermerlar kengashiga, ya'ni nodavlat tashkilotga majburlab fermerlarni a'zo qilish, savdo sanoat palatasiga nodavlat tashkilotga a'zo qilish qonuniymi, noqonuniymi? Konstitutsiyamizga zidmi, zidmasmi? Ikkita tashkilot ham o'zini a'zolarini huquqiy manfaatini himoya qilishga qaratilgan tashkilotlar. Sizga mana savolda, o'zi shu ikkita tashkilot nima ish bilan shug'ullansa bo'yicha sizda axborot bormi? Albatta bor. O'zim nodavlat tashkilotida 5 yil ishlaganman, juda ham yaxshi bilaman nodavlat tashkilotini. Endi, bunda savdo sanoat palatasining vazifalariga nima kiradi? O'zbekiston fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashining vazifalariga nima kiradi? Siz buni yaxshi bilasizmi? Savolimga savol bilan javob beryapman sizga. Yo, savolga siz ham javob bering mening savolimga, axir muloqot qoqlasangiz. Xo'p, bilaman. Maylimi? Bitta narsa. Maqsad vositani oqlamaydi. Maqsadingiz ezgu bo'lishi mumkin, lekin buni qonunga to'g'ri qilib qilish kerak. Konstitutsiyamizga zid qonun bilan ezgu maqsadimiz ezgu deb konstitutsiyaga zid qonun bilan amalga oshirib bo'lmaydi. Siz bitta narsaga, shunaqaki yo'q deng. Bitta narsaga azo qilish qonuniymi, noqonuniymi? Hozir bitta narsani siz yoddan chiqarmang. Qonunni kim qabul qiladi? Deputatlar. Nechta deputat qabul qiladi? 150 nafar. Xo'p. Ko'pchilik ovoz olsagina tasdiqni oladi. Bir o'qishga kiradi, ikki o'qishga kiradi. Men o'zim deputat bo'lmasam, bu birinchidan. Ikkinchidan, mana hurmatli deputatlarimiz o'tiribdi. Qonunchilik palatasi juda katta muhokamalar bo'lgan. Ikkala qonunni o'tkazish bo'yicha ham bu tegishli qonunlar orqali o'zgarish kiryapti. Sizning shaxsiy fikringiz? Fikrimni aytayapman. Qonun bu qonuniymi, noqonuniymi? Sizga men savol berdim, siz javob bermadingiz. Ikkita tashkilot nimaga javob berishini? Alisher aka, marhamat.
Xushnudbek, uzr bahsingizga aralashdim. To'g'ri, hukumat raisini nomzodini taklif qilgan partiya sifatida savolingiz manzilli yo'naltirildi. Lekin men amaldagi deputat sifatida sizning savolingizga shunday deb javob bergan bo'lardim. Savolingiz juda ham to'g'ri va siz aytgan savollarga men noqonuniy deb javob beraman. Noqonuniy. Qonunga zid, masalan, qonunga zid bu sifatida, misol uchun, konstitutsiyamizga zid. Ayrim qonunlarni qabul qilinganligi holatlari bizi parlamentimizda bor. Buni e'tirof etish kerak. Lekin men bir narsani aytmoqchiman. Bu safargi parlament noyob bir parlament. U noyob bir tarixiy muhitda ishini boshladi va boshqacha bir muhitda ishini tugatayapti. Bizni ishi boshlagan paytimizda juda ko'p holatlarda o'sha konstitutsiyaga zid ayrim nuqtalarda qonunlarni qabul qilinishi jarayonlarida deputatlarni juda ko'pchiligida hozirgi jur'at yetishmagan. Buni e'tirof etishimiz kerak. Jamiyatda e'tiroz bildirayotgan narsasi ham aynan shu yerda. Parlament jur'atli bo'lish kerak. Parlamentda konstitutsiyaga zid insonlar, mayli konstitutsiya demaylik, konstitutsiyani ham o'zgartirish aslida parlamentni o'zini qo'lda. Odamlarning manfaatiga zid o'sha ixtiyorlik prinsipini buzish darajasida qonun qabul qilmaslik uchun deputat turib jur'at bilan o'zini fikrini ayta oladigan deputat bo'lish kerakmi? Masalan, shaxsan mana Abdurashid Abduqodirov haqida gapiryapsiz. Men shu bolani o'zimizning partiyamiz a'zosi bo'lishini xohlardim. Men shu bolani nomzodini bizning partiyadan, bizning fraksiyada, keyingi fraksiyada bo'lishini xohlardim. Aynan shunaqa jur'atli deputatlar parlamentni siz aytayotgan insonning manfaati uchun xizmat qiladigan parlamentga aylantiradi. Va bu jarayon endi boshlandi.